780 ming so'm sotilgan, 60% chegirmada 312 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка tekin. O'zbekistondagi eng sifatli bo'lgan Vicoco bijuteriya do'koniga kelganmiz. Woman on my own, I got it going on. I'm liking what I'm seeing, I don't wanna be alone. Suvdan va atirdan qo'rqmaydigan ushbu bijuteriya eski narxi 394 ming edi. Hozir esa 40% chegirmada 236 ming. Faqatgina Telegram va Instagram orqali onlayn buyurtma berganlar uchun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari mavjud. 272 mingdan sotilgan komplektlar 40% chegirmada 163 ming so'm. 208 mingdan sotilganlar 40% chegirmada 125 ming so'm. 264 mingligi 158 ming so'm, 397 mingligi 238 ming so'm. Hammasi 40% chegirmada. Yo'q, to'xta, Adolat, qara. Vicoco do'konidan 40% chegirmada onlayn mahsulot xarid qiladi. Keyin xarid qilgan mahsulotni rasmga yoki videoga olib turib Instagramiga qo'yadi-da, post qilib. Vicoco'ning Instagramini belgilaydi. Ha, keyin? Keyingi xaridlar uchun 60% chegirmaga ega bo'ladi va доставка O'zbekiston bo'yicha mutlaqo tekin bo'ladi. Agar ko'proq layk yig'ib olsa, qo'ygan posti 1 million so'mlik vaucherga ega bo'ladi. Vicoco do'konidagi barcha mahsulotlar onlayn xarid uchun 40% chegirmada. Instagram va Telegram tarmoqlariga aniq narxlari joylab qo'yilgan.